Aynan mana shu nosoz ko'prikdan hamda qarovsiz qolgan anhor bo'yidan qinilayotgan Yangiyo'l shahar tong mahalla fuqarolari yig'ina xolsi millarga murojaat qildi. Biz murojaatda ko'rsatilgan manzilga yetib borishimiz bilan fuqarolar o'zlarini qiynayotgan bir necha muammolarni aytib ketishdi. 90-yil yilda ko'chib kelgan bo'lsak, o'shandan beri shu ahvolda. 90-yil yilda ko'prik o'shaqda edi. Suvga tegib turardi, o'tsiz qimirlab zo'rg'a o'tardingiz-da. Keyin mani xo'jayinim bitta bir ikkitasi mana shu ko'prikni qilganmiz. Bu ko'prik har yili ustida yo'qoladi. Yo'q bo'ladi, har yili qilamiz boshqatda, har yili yana mana armaturalargacha ko'chirib ketishgan. Bu yerdan bitta odam, ikkita odam o'ta olmaydi bundan qilib. Bitta odam zo'rg'a o'tadi-da, u ham agar tog'arasi bo'lsa, kalyaskasi bo'lsa o'ta olmaydi. Uni ko'tarib ko'prik ustidan o'tish kerak. Bolalar tushib ketdi 2 marta, 3 marta. Endi biz nima qilamiz? Shu turishda turaveradimi? Bu yoqqa 3ta maktabga o'tadi bolalar. Bu yoqdan yana bu yoqqa maktab, kollejga o'tishadi-da. Mingta ham o'tadi bir kunda-da. Masjidlarni loyga botib o'tishadi. Guvohi bo'lganingizdek, ko'prik qismlari chirishga ulgurgan. Aynan mana shu taxtalar bir insonni ham ko'tarishi qiyin bo'lib qolgan. Shahar voyligiga yaqin yo'lda, shuning uchun boshqa yo'l yo'q. Maktabga ham, ishga ham shu yo'ldan qatnaymiz. Aylanma yo'l taksida boriladi 5 mingdan shaharga. Bu yerda yaqin. Mana mana shu 3 minutli, 4 minutli yo'lda. O'rganishlarimiz davomida shu ma'lum bo'ldiki, aynan mana shu ko'prikdan maktab bolachalari ham o'tar ekan. Bu yerdan o'tadigan kichik yoshli bolakay aynan mana shu qismidan tushib ketish ham hech gap emas. Mana to'ylar qilamiz, biz ham uyalamiz, qizlarimiz bor, o'g'illarimiz bor, mahallamizda uyalamiz. Uyimizga keladigan bolalar mashdan o'tgan qo'rqqandan kelmaydi-da. U yoqdan aylantir, ras aylanib kelish kerak, mashinadan kelish kerak. Ha, bu yerdan tushga qo'rqadi, ko'priklar o'lsin, sizlarga bormaymiz deydi. O'rganishlarimiz davomida fuqarolar daydiitlar masalasidan ham qiynalayotganliklarini aytishdi. Qamishchi ichida itlar yotibdi, hamma bolalab ketgan, o'tganga hujum qiladi. Bolalab yotibdi ichida, hech kim qaramaydi. Nech marta aytdik, shu itlarni yo'q qilib beringlar. Mashitdan bola o'tadi. Mana bu yerda mash qomizor ichida 70-50 ta itlar bor, mashitda bola o'ta olmaydi, tishlab olgan joylari ham bo'ldi. Shuni yo'qotolmayapmiz biz mashina. Qomizor ichida itlar bor-da. Borgasa ko'payib ketyapti-da. Yil-yil mana yozda kelsa-da mashina 10 ming odam o'tib bo'lmaydi. Bolalar tishlab olgan joylari bor. O'g'lim ham tishlab oldi. Aholini qiynab kelayotgan ushbu muammolar qachon o'z yechimini topishini bilish maqsadida mutasaddilarga yuzlandik. Bu ko'prik va ko'prik yo'llaridagi tungi chiroqlarni o'rnatish 2023 yil fevral oyida open budgetga qo'yiladigan bo'lib, open budgetni yutib chiqqandan keyin bu ishlar amalga oshiriladi. Doimgidek millar bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.